Hop demek aziz okuyucular demek ki sizler bana 28. dersimizde konuşturupunuz geometride. Hop mavzu dairenin yüzü. Şimdi biz aylananı öttük, yine daireye geldik. Aylana bilen dairenin ne farkı var? Mana shu javobni kommentariyada yozib qoldirasizlar degan umiddaman. Demak, birinchi misolni ko'radigan bo'lsak, faqat biz doiraning yuzini topar ekamiz, doiraning yuzini topish uchun esa mana bu formuladan foydalaniladi. Demak, bu formulani hech qanday tushuntirishni hojati yo'q. Mana bu radiusning kvadrati, mana pi pi, ya'ni 3/14. Demak, mana shu ko'paytmalar bizga yuzani berar ekan doiraning. Xo'p, demak, birinchi misolni ko'ramiz endi, demak. Ha, birinchi misolda yuzasi 9 pi bo'lgan doiraning deyapti, aylanasining uzunligini hisoblang. Xo'p, yuzasi berilgan ekan, demak biz mana bu formuladan radiusini topib olishimiz mumkin, ya'ni s ning o'rniga 9 pi yozamiz. 9 pi teng pi r kvadratga. Demak, bu yerdan pi bilan pi qisqarib ketsa 9 bo'lib qoladi. 9 dan ildiz olsak r teng 3 ga. Demak 3 ga teng bo'lsa bu doiraning aylanasining uzunligini mana bu formuladan topiladi. Demak L teng nimaga 2 pi r, ya'ni pi rimiz 3 ga teng, 2 ga ko'paytirsak 6 pi degan javob bo'lar ekan. Bu esa mana C javobda keltirilgan demak. Xo'p, demak ikkinchi misolimizda aytilyaptiki, doiraning radiusi 40% ga oshsa, uning yuzi necha foizga oshadi? Xo'p, demak qarab turinglar. S1 doiraning dastlabki yuzasi bo'lsin, u pi r 1 kvadratga teng, to'g'rimi? Dastlabki holatiniki. Endi ikkinchi holatda radius r2 nima bo'pti? Birinchi r1 dan 40% ga oshibdi. Ya'ni ana shu 40 r1 ning o'zining 40% ga, ya'ni oshdi degani qo'shamiz, mana shuning 40% ini. Buni 40% degani 0.4 r1 degani. Demak, bunu bunga qo'shsak, R2 teng bo'ladi 1.4 R1 ga. Demak, mana shunga teng. Endi S200 ga nimaga teng? S200 ga. S2 teng, demak, pi ko'paygan R2 kvadratga teng. Mana shu R2 kvadratini o'rniga mana buni olib borib qo'yaman. Qo'ysam S2 teng pi ko'paygan 1.4 ning nimasi kvadrati, demak ko'paytirsak, hop 14 ning kvadrati 196 bo'lsa, demak 1.96 ekan. Mana shunga teng va r 1 kvadratga teng. Endi qaranglar, mana bu bilan mana bu nimani beradi bizga? S1 yuzani beradi, ha? Mana buni kvadrati bor. Demak, ana shuning o'rniga S1 ni yozaman, demak S2 teng hop 1.96 S1 ga. Xo'p, demak endi necha foizga oshadi deyapti? Necha foizga oshishini mana ko'rib turibmizki, 90 butun. Mana bundan 1 ni ayirib, mana bu qiymatdan 1 ni ayirib 100 ga ko'paytirsak necha foizga oshgani kelib chiqadi. Demak 1.96 dan ayiramiz 1 ni va 100 ga ko'paytirsak uni necha foiz oshgani kelib chiqadi. Demak bundan 1 ketsa 0.96 bo'lib qoladi, uni 100 ga ko'paytirsak 96% ga oshar ekan. Bu esa mana ko'rib turibmizki, S javobda keltirilgan aziz o'quvchilar. Xo'p, demak 3-chi misolimizda doiraning yuzi 96% ga oshishi uchun uning radiusi necha foizga oshishi ortishi kerak? Hozirgi misolning teskarisi, ya'ni 40% ga ortishi kerak, to'g'rimi? 40% ga ortganda hozirgida 96% ga ortdi yuzasi. Demak endi bu yerda teskari holat bo'lar ekan albatta. Doiraning yuzi 96% ga oshsa, demak doiraning yuzi S2 teng ana shu S1 ning o'zining mana shuning 96% ga ortdi degani qo'shaman mana shuni 96% ni, ya'ni 0.96 S1 ni. Demak buni bunga qo'shsam S2 teng hop 1.96 ta S1 ga. Xo'p, endi qaranglar. Mana bu formuladan biz radiusni topib olaylik. Radiusni. Radius nimaga teng? R teng ildiz ostida S taqsim pi ga. Demak mana shunga teng. Demak mana shuni R1 desam, mana bu S1 bo'lib qoladi. Xo'p, endi R2 yozaman. R2 teng R2
Ildiz ostida S2 taqsim piga teng. Demak, mana bu S2 ning o'rniga mana bu qiymatni olib kelib qo'yamiz. Qo'ysak teng bu ildiz ostida va 1.96 ko'paygan S1 taqsim nima bo'ladi? P. Demak, qaranglar, mana bu nimaga teng edi? R1 ga teng edi, to'g'rimi? 1.96 dan ildizdan chiqsa nima bo'ladi? 1.4 bo'lib qoladi. Demak, R2 teng 1.4 ta R1 ga. Demak, endi bu necha foizga ortganligini aniqlash uchun yana bir bor hozirgi usulni qo'llaymiz. 1.4 dan ayiraymiz 1 ni va 100 ga ko'paytirib qo'ysak buni necha foizga ortgani kelib chiqadi. Demak, ayirsak bundan buni 0.4 100 ga ko'paytirsak 40. Demak 40% ga ortar ekan, yana hozirgina teskari kelib chiqdi. Demak A javob ekan mana. Xo'p, demak 4-misolimizda har birining deyapti, diametri 50 ga teng bo'lgan 3 ta quvur suv o'tkazish qobiliyati deyapti. Shu 3 ta quvurnikiga teng bo'lgan 1 ta quvur bilan almashtirildi deyapti. Yangi quvurning diametrini toping. Xo'p, qaranglar, mana bu 3 ta quvur ekan. Ularning diametri 50 dan ekan. Demak, radiusi necha bo'ladi? 25. Demak, radius 25 dan ekan barchasiniki. Hop, endi mana shuni o'rniga mana bunday ko'rinishda bitta karta qo'yibdi-da, mana shular bilan bir xil suv o'tkazyapti ekan. Hop, endi unda bularni nimasi bir-biriga teng? Bularda nima bor? Yuza bor, to'g'rimi? Bunda S yuza, bunda ham S yuza, bunda ham S yuza. Ha, bunda esa S katta, katta K qo'yilik, S katta yuza. Nimasi teng? Mana bularning yuzalarining yig'indisi mana buning yuzasiga teng bo'lsa, ana shundagina bir xil holatda suv o'tadi. Demak, buni 3 ta yuzani bir-biriga qo'ysak nima bo'ladi? 3 S teng bo'lib qoladi. Demak, S katta yuzaga. Shundagina tenglik o'rinli bo'ladi, xolos. Demak, S ning o'rniga nima qo'yaman? S ning o'rniga kichkinasiga 3 ko'paygan PR. R'imiz nechiga teng? 25 ga teng. Demak, ko'paygan 25 ning kvadrati teng bo'ladi. Nimaga? S kattaning. S kattaning ham formulasi, ya'ni o'sha P ko'paygan R katta kvadratga teng. Demak, P bilan P qisqarib ketdi mana. Hop, bu tomondan ildiz olib borsam nima qoladi? R katta teng bo'ladi shunda. R katta nimaga qoladi? 25 ning kvadratdan ildiz chiqsa 25 chiqadi, 25. Xo'p, ildiz ostida mana bu 3 qolib ketadi, ko'paygan ildiz ostida 3. Endi bizdan nimani so'ragan? Diametrni so'ragan. Diametr nimaga teng? 2 ta radiusga teng, demak D teng katta katta. Xo'p, buni 2 ga ko'paytmas, ya'ni 50 ildiz ostida 3 ga teng. Demak, 50 ildiz ostida 3 degan javob esa mana C javobda keltirilgan. Xo'p, demak 5-misolimizda yuzasi mana bunga teng bo'lgan doira aylanasining uzunligini hisoblang. Xo'p, aylanani topish uchun mana bu formuladan foydalanamiz. Unga bizga radius kerak. Yuza nimaga teng? Mana bunga teng. Demak, yuzaning mana bu yuzaning o'rniga mana buni yozar ekanmiz. 6.125 ko'paygan p teng ekan p r kvadratga. Hop, mana pi bilan pi qisqarib ketsa, bundan ildiz olsam r teng nima qoladi? 2.5 ga teng. Demak, endi biz nima qila olamiz? Buning aylan doirasining uzunligini topa olamiz. Demak, l teng 2 pi r, demak 2 ga ko'paytirsak mana buni 5 pi degan javob kelib chiqar ekan. Bu esa hop, mana A javobda keltirilgan. Hop, demak 6-misolimizda diametri 50 ga teng 2 ta vodorod quvurini deyapti. Su o'tkazish qobiliyati shu 2 ta quvurnikiga teng bo'lgan 1 ta quvur bilan almashtirildi deyapti. Katta quvurning diametrini toping. Yana bu ham hozirgi usulning o'zginasi. Ya'ni kichkina quvurchalarning diametrlari 50 dan ekan, demak radiusi 25 bo'ladi. Demak, mana bu yer 25 bo'lsa, mana bu ikkosini o'tkazayotgan suv bilan mana buni o'tkazayotgan suv teng bo'lishi nima bo'lishi kerak? Mana bu S kattaning yuzasiga mana buni yuzalari bir xilku, SS. Ikkosining yig'indisi mana bunga teng bo'lishi kerak. Shundagina bir xil suv o'tkaza oladi xolos.
Demek es katta nimaga teng bo'ladi? 2 ta esni qo'shsam, ya'ni 2 esga teng bo'ladi. Hop. Es kattaning radiusi ham r katta demak. Yozaman uning formulasiga mana formuladan foydalanib. Pi r katta kvadrat. Teng 2 ko'paygan r kvadrat, ya'ni 25 ning kvadrati. 2 emas, kechirasizlar, pi ko'paygan. Mana unda pi. Formulada pi ko'p. Demak pi r kvadrat, ya'ni 225 ning kvadrati. Hop, mana bu pi bilan pi qisqarib ketsa, r katta nimaga teng bo'ladi? 25. Hozir 2 to'g'ri yozgan ekanman, kechirasizlar, chunki mana bu yerda 2 ham bor edi-ku, ko'paygan mana bu 2 yozib qo'yaylik. Hop. 2 ildizosi nima bo'ladi? Ildizosi 2 holatda mana bu 25 ning kvadratidan 25 ning o'zi qoladi, 25 ildizosi 2 demak. Hop, endi buning nimasini topish so'ralgan, diametrini. Diametr 2 ta radiusga teng bilasizlar, demak diametr kerak, teng. Mana buni 2 ga ko'paytmas. 2 ga ko'paytirsam 50 ildizosi 2 degan javob bo'ladi. Hop, demak bunday deyilgan javob esa, hop, mana ko'rib turibmizki, A javobda keltirilgan o'quvchilar. Hop, demak 7-chi misolimizda aytilyaptiki, 2 ta doiraning umumiy vatari 60 va 120 yoylarni tortib turadi. Kichik doiraning doira yuzining katta doira yuziga nisbatini toping. Demak, S kichik. Ne? Mana buni S1 deylik. Buni esa S2 deylik. Demak, S1 ning S2 ga nisbatini so'rayapti. Hop, endi qaranglar. Mana shu holatda qaysi birining burchagi 120 gradus? Kichigini-ka, to'g'rimi? Kichigini-ki, chunki kattalashib boraveradi-da bu. Mana bu qanchalik katta doira bo'lsa, shunchalik burchak kichrayib boraveradi. Demak, mana bu 60 gradus ekan. Hop, mana bu esa 120 gradus. Hop, endi qaranglar, shu joyda, shu joyda. Yuza nimaga bog'liq? R ga bog'liq, to'g'rimi? Ikkosini ham o'rniga olsam, pi r 1 kvadrat hamda pi r 2 kvadrat. Pi bilan pi qisqarib kelsa, demak r ga bog'liq. Endi qaranglar, mana shu joyda, mana bundan bitta balandlik tursa, mana bu yerga. Mana bu yer, mana bu yerga teng bo'lib qoladi. Hop, demak mana bu yerni x desam, ikkalasi ham x x dan. Endi qaranglar. Mana bu yer kichkina radius 1 ga teng. Qaranglar, mana bu yer bitta to'g'ri burchakli 3 burchak bo'lib qoldi. Mana bu yer 120 gradus edi. Balandlik tushgandan keyin 60 gradus qilib qo'ydi mana bu yerni. 60 gradus bo'lib qoldi. Demak, 60 gradus bo'lib qolgan bo'lsa, x ning r 1 ga nisbati nima bo'ladi? Ya'ni r 1 gipotenuza bo'lyapti, x ning qarshisidagi burchagining sinusini beradi. Sinus 60 gradus nimaga teng? Ildiz ostida 3 taqsim 2 ga teng. Bu yerdan r 1 ni topsak nima bo'lib qoladi? Bu yoqqa, buni esa yoqqa ko'payatda r 1 teng bo'lib qoladi 2 x taqsim ildiz osti 3 ga. Mana shunga teng. Endi r 2 ni topaman. Bu ham x ga bog'lash mumkin, to'g'rimi? Mana bu yerda ham unga ham bitta balandlik tushirsam, mana shuga tushadi u ham. Ya'ni u ham mana bu bitta kateta x bilan bog'liq bo'lib qoladi. Bu 60 edi, endi 30 bo'lib qoldi mana bu burchagi kichinasi. Demak, bunda ham mana bu r 2 gipotenuza. Demak, bunda ham x ning r 2 ga nisbati x ning qarshisidagi burchagining sinusi, demak sinus 30 gradusda 1 taqsim 2 ga teng. Bu yerdan r 2 ni topsam nimaga teng? Bu yoqqa, u yoqqa ko'paysa 2 x ga teng ekan-a. Mana shularni r'larni o'rniga olib borib qo'yaman. Shunda r 1 ning o'rniga mana buni kvadratga oshirsam 4 x kvadrat, mahrajdagi ildizosi 3, kvadratga oshib 3 bo'lib mahrajga tushib ketadi. 3 ko'paygan mahrajda buning kvadrati esa 4 x kvadratga teng. Hop, demak, bu bilan bu qisqarsa, nima bo'lib qoladi? 1 taqsim 3 degan javob bo'lib qoladi, yoki bo'lmasam, sal boshqacharoq ko'rinishda yozish mumkin. 1 bo'lingan 3 deyish yozish ham mumkin buni. Demak, mana shunday ko'rinishda yozilgan ekan, bu esa mana B javobda keltirilgan o'quvchilar. Hop, demak, 8-chi misolimizda doiraning radiusi 20% kamaytirilsa. Hop, yuzasi necha foizga kamayadi? Endi qaranglar. R2 radius
Dastlabki R1 radiusdan 20% kamayib, ya'ni mana shu R1 dan ayirganman, mana shu R1 ning 20% ni, ya'ni 0.2 ta R1 ni. Xo'p, buni ayirsam nimaga teng qoladi? 0.8 ta R1 ga teng ekan. R2imiz. Endi mana shu holatda xo'p, S1 yuza nimaga teng? Pi ko'paygan R1 kvadratga teng-a. Endi S2 nimaga teng? Pi ko'paygan R2 kvadratga teng albatta. Endi R2 ning o'rniga mana buni yozaman. Olib kelib yozsam, xo'p, demak pi ko'paygan R1 ning kvadrati hamda 0.8 ning kvadrati 0.64 ga teng. Demak, mana bu yer qismi nimaga teng? S1 ga teng. Mana shuni o'rniga S1 ni qo'yib qo'yaman mana buni. Demak, S2 teng S1 ko'paygan 0.64 ga. Demak, bu kamayganligi 100% aniq ko'rinib turibdi, to'g'rimi? Endi uni necha foiz kamayganligini aniqlash uchun mana buni birdan mana shuni ayirib 100 ga ko'paytiraman. Demak, birdan ayirikaman 0.64 ni va ko'paytiraman 100 ga. Xo'p, birdan 0.64 ketsa 0.36 bo'ladi. Uni 100 ga ko'paytirsam 36 foizga kamayar ekan. Xo'p, demak, bunday deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, B javobda keltirilgan aziz o'quvchilar.